Xo'p, o'rtoqlar, sizlarga bitta foydali ma'lumot aytib o'taman. Agar uylarda gazga filtr qo'ysanglar, mana bunaqa grubiy очистка filtr qo'yib yurmanglar. Agar bunaqa grubiy очистка filtr qo'yadigan bo'lsanglar, bu filtrdan melki musorlar o'tib ketib qoladi и gazinglarni melki turbalarida tiqilib, gazinglar past yonishiga olib keladi. Bu filtrning o'rniga gazga mana bunaqa tonki очистка filtr qo'yinglar. Shunda gazinglar postoyanно baland yonadi и gazinglar buzilmaydi. Uzoq yillar xizmat qiladi gazinglar. O'sha uchun mana shunaqa tonki очистка filtr qo'yinglar. Gazga bunaqa grubiy очистка filtr qo'yib yurmanglar. Xo'p, bu yerda hozir mana bu grubiy очистка filtrini yechib olib tashladik. И mana shu tonki очистка filtr qo'yib berdik. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bu videoni yaqinlarga podelиться qilib, ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat.